Ichki ishlar vazirligi otalig'iga olingan Buxoro shahridagi 32-chi mehribonlik uyida mas'ullar tomonidan qator ma'naviy-ma'rifiy tadbirlar o'tkazib kelmoqda. Davlatimiz rahbari tashabbusi bilan yo'lga qo'yilgan tizimli ishlar ertamiz egalarining komil shaxslar bo'lib voyaga yetish yo'lidagi yana bir muhim qadamdir. Bir bolaga 7 mahalla ota-ona deydi xalqimiz, zero millat tarbiyasi kelajak poydevoridir. Prezident raisligida joriy yilning 28 iyul kuni o'tkazilgan videoselektor yig'ilishida yurtimizdagi mehribonlik uylari va u yerda tarbiyalanayotgan bolalar masalasi alohida muhokama qilingan edi. Yig'ilishda davlatimiz rahbari yoshlar masalasiga alohida e'tibor qaratib, ularning tarbiyasi va kelajagi uchun mas'ullik hissi davlatimiz zimmasida deya e'tirof etdi. Ta'kidlash lozim, yurtimizdagi barcha mehribonlik uylari O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasi nazoratiga berilgan. U yerda kamolga yetayotgan yigit-qizlarning kelajagi tom ma'noda kafolatlangan. Shu o'rinda qayd etib o'tish kerakki, bugun respublikamizda 13 ta bolalar uyi, 16 ta mehribonlik uyi, 4 ta bolalar shaharchasi va 86 ta maxsus internatlar mavjud. So'nggi yillarda mazkur ta'lim tarbiya maskanlari faoliyati samaradorligini yanada oshirish maqsadida davlatimiz rahbarining 4 ta farmon va qarorlari, 2 ta vazirlar mahkamasining qarori qabul qilindi. Videoselektor yig'ilishida respublikamizdagi barcha mehribonlik uylari huquqni muhofaza qiluvchi organlar otaligiga berilganligi bejizga emas deya ta'kidlandi. Mavzuni Ichki ishlar vazirligi otalig'iga berilgan Buxoro shahridagi 32-chi mehribonlik uyi misolida davom ettirsak, Ichki ishlar vaziri o'rinbosarining reja topshirig'i asosida mehribonlik uyida bo'lgan ishchi guruh Buxoro viloyati Ichki ishlar boshqarmasi mas'ul xodimlari bilan birgalikda bu yerda o'rganish ishlarini olib bordi. Maskanda tarbiyalanayotgan bolalar bilan suhbatlashib, ularning uy-hayollari, qiziqishlari o'rganildi. Bolalar uchun yaratilgan shart-sharoitlar, ularning ta'lim tarbiyasi, ma'naviy kamoloti, sport bilan shug'ullanishlariga alohida e'tibor qaratildi. Yo'l qoidasi umr foydasi. Tarbiyalanuvchilarning yo'l madaniyati borasidagi dunyoqarashini oshirish maqsadida viloyat ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tashabbusi bilan maskanda yo'l harakati xavfsizligi xonasi tashkil etish uchun ta'mirlash ishlariga start berildi. Shuningdek, viloyat ichki ishlar boshqarmasining xotin-qizlar masalalari bo'yicha mas'ul xodimalari psixologlar bilan birga mehribonlik uyida tarbiyalanayotgan qizlar bilan psixologik trening mashg'ulotlari tashkil etildi va qizlardagi psixologik holatlar yuzasidan profilaktik suhbatlar o'tkazildi.